Mana jigarlarim innovatsiya degani shundan iboratki. Nima bu apparat? Lazer Nurvin. Lazer nima qilasizlar? U tomonni ko'r. Lazer o'ynayapsizlarmi? Mana ko'taraman. Ey, mana qaranglar, jigarlarim mana. Lazer apparat qo'yishgan. Buni polni o'ljashyapti hozir. Eng past joyini ko'ramiz-da bu. Ha. Lazer bilan o'lchashyapti. To'rtta burcha qanday bunday aylanyapti bu? To'rt burcha bu. Ha, to'rt burcha emas, bunaqasiga yonibdi-da hozir, to'g'rimi? O'shani to'rtta burcha. Pastda. Pastda lazer kvadrat ol beryapti. Ha, prosta kvadrat bo'lib yonyapti, o'shani shunday yaqqa ham boryapti-da. Bo'ldi, bo'ldi. Endi hozir shuni qotirib qo'yasizlar-da. O'lchaysizlar hisob kitobini. Tamam, shu mana bu yerdan qo'ysam, mana qaranglar. Bu yerdan qo'ysa nechilik ko'rinadi? Mana bu yerdan qo'l qo'ysa nech santimetrlik ko'rinadi? Hammasini bir xil qilib olishadi-da. Robotani bersa. Chotki menda? Eshitiroqdim. Ketdimi? Sani yopdim deb-pe. Bossing-a qizilni. Yana bosmoqman, shuncha mehnat. Ketdimi? Qarang-da gapini qarang. Men ham katta blogerman. 2 soat bilet qo'shib qo'yganman. Sizni qarang-da. Bostingmi? Kinopga bostingmi? Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar Shoh Vlogs kanalidasiz. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Jigarlarim, bugun yana biz Jannatning plus 5 loyihasidamiz. Xudo xolasa, Jannatdagi qasrlar desak ham bo'ladi. Bilasizlar, Jannatdagi uylar oq narsani bir jannatiy hisoblaymiz. Shuning uchun oq bo'lib turibdi. Juda ham chiroyli, fayzli bir xonadon bo'lyapti. Shunda yangilikni udar jigarlarim. Bir ikkita xona patolog qismi 100% bitdi. Birinchi xonani kecha ko'rsatdim, ikkinchi xonani ko'rsataman va uchinchi xonaga o'tamiz. O'zi ustalarimiz hozir uchinchi xonadan boshlashgan. Va kecha men bu tepani ko'rsatmabman, bu ayvon tepasini bitta ko'raylik. Vashi gap bo'lishi mumkin emasmi? Nima deyotdan toshkentliklar taki? Okelar nima deyotdi ayvonlar? Aytinglar, okelar. Tashla chiqdi gap bo'lishi mumkin emas. Yon boshlaridan tortib ishqilib hammasi mehr bilan qo'ldan kelgancha e'tibor bilan qilishgan. Xullas, kechagi videoni ko'rgan bo'lsangiz, kecha videoda narigi uyimiz tepalari qanaqa bo'lgan bo'lsa patologiya, bu xonadonimiz ham xuddi shunaqa. Zal qismi ham xuddi shunaqa, ichkarisi ham, dush hamda. Keyin kuxniyasi ham oti nima edi? Mehmonxonasi ham daje hammasini patologi bir xil bo'lgan va hozir ko'ramiz. 3-uyga o'tsak, 3-uyda ustalarimiz o'sha 3-uyda o'tib ishlashyapti, xudo xolasa. Agrotni bitta qaranglar. Tasavvur qilinglar yana 3 xil meva ekilgan. Agrotni ekilgan, yam yaxshi bo'lib turibdi. Tasavvur qildinglar. Xuddi shunaqa bo'ladi-da, xudo xolasa. 3-uy endi boshlandimi? Yo boshlashyaptimi? Boshlashyaptimi? Mana ustalar boshlab yuborishdi, xudo xolisi ichkari ko'rsatamiz. Keyin gazga bos. Nima bo'la? Mammi? Shunday moda. Modasi edi bu. Xullas, eski zamonda yirtiq buruklar bo'laydi, odamlar uyalmaganini yamab kiyishadi-ku. Ana shular hozirki moda bo'lib ketdi. Juda ham mana shunaqa zamon rivojlanib ketgan-a, to'g'a. Assalomu alaykum. Qalay shoh. Charchamayapsan, assalomu alaykum. Annaylar. Assalomu alaykum. Ana, nima deyish kerak? Shoh Vlogs. 100 mingta bo'lishdi. Ha, nima? Annaylar, faqat shunaqa deyish kerak. Shoh Vlogs annaylar, 100 mingta qiraylik. Annaylar. Gaplardan qutulaylik annaylar. Tezroq reklama. Annaylar degani aynalib ketay, o'rgilib ketaydi degani. Oppa, xudo xolasi jigarlarim, ish juda ham avjida. Mana assalomu alaykum. Bu brigadir bo'lish juda ham ajoyib kasb, chunki mana mana shunday oq ko'ylaklar, ko'ylakchalar, krossovkachalar kiyib, qo'lni kir qilmasdan akkuratni bo'lib ishlayapsanmi deb turish juda ham bir maroqlida, to'g'rimi? Bizaga ham yuqsin, yuqsin. Obuna chiqmagan, salom. Qanday sizlar? Charchamayapsizmi? Ishlar zo'rmi? O'z zo'rmisiz? Yaqinlashib qoldi 100 mingtaga. Ozgina qoling, siz aytsiz. Hammaga aytiraman. Siroj aka ham aytdi. Qaytmas aytdingmi? Mana to'xtatmas. Davay.
Jonga ham tegdi 100 ming taqilaylik shuni. Qaytmasam aytdi, endi siz ham aytsiz. Obuna bo'linglar iltimos. Obuna bo'linglar, 100 ming taqilaylik haq deylik shu bacha. Bo'ldi, 15 mingta qoldi xudo xolasa. 15 mingta. 15 mingta qoldi. A? Bo'ldi, akani ham reklama. Ayting qan. Siz reklama. Jo'rash Master kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Shu nima deysan, Shohuloq siz bilan 100 million deyman. 100 mingta qilish uchun. Endi qilish kerak. Kimni? Yo'q, 100 mingta. 100 mingta qilish kerak, ha? 100 mingta qilish kerak. 100 mingta qilish kerak. Mayli, o'zi motor tushuna oladi. Shunday. Ha? Ha, jo'rashdi do'stlar, Shohuloq chetga surib turinglar. Jo'rashdi. Jo'rash Master degan kanal va shuni 1000 ta qilsak obunachisini bitta osh qilib berar ekan. Bo'ldi, men buni har bittalaringizga 1 kilodan tandir go'sht. Ha, 100 mingta bo'lsa. Jo'rash to'xtatib turinglar o'rtoqlar. Hozir Shohuloq sizga 100 mingta qilishimiz kerak. Davay Jo'rash, ana boshlandi. Kim ochdi boshlandi? Ha, Siroshni o'tib obuna bo'lib tashlanglar. Qaytmasdan 50 mingta bo'lsa? Ochdi, oldiga 2 kola qo'shildi. Barakami? Umr. Barakam. Ya ya. Kola bir blokdan kola, bittadan 1 kg. Shoh 100 mingta bo'lishga, shoh. 1 kilodan tandir necha kishiga endi? Ha, 1 kilo tandir bir blok kola, 1 kilo tandir bir blok kola. Bo'ldi, 2 kishiga. 2 kishiga 2 kishida o'zi. Men 10 kishi. 2 kishi reklama. 10 kishiga. Ebe stavka ko'tarilyapti. Aka keling siz ham. Stavka ko'taraylik, stavka ko'tarilyapti. 1 kilo tandir 1 kilo go'sh. 3 kilo tandir 3 kilo. Qaysi bir tanlaysan, ha? Kola. Tandir, tandir tanlaysan maksim. Yo, shans bo'da, Jo'rash bekorga qo'shmayapti. Jo'rashga bor yo'g'i 1000 ta kerak. Bunga 15-16 ming ta kerak-da. Biz ko'tarib o'shni. Jo'rash ko'tarib. Ya, demak 10 kishini ochdan ochdi qilaman. 10 kishini asherga. Lazerdan bir blok qolamay. Siz ham aytdik kanalingizga Jo'rash. Jo'rash akaga o'tdinglar, akalar, obuna bo'linglar. Siroshni bugun 100 ming ta qilaylik. Aka keling. 1000 ta. Ya. Ko'rganman, qoldi. 10 ming dedim men, 100 ming dedim men, siz xursand bo'lmaysizmi? 10 ming ta, ya? 10 ming ta bo'lsin mana Jo'rash aka ham. Jo'rash Mastermi? Jo'rash Master degan kanalga kirsanglar, ana tramvertillarni, tepli pollarni men ham kirib ko'rganman videolarini, tepli polla qilish, hammasini ko'rsatishgan. To'g'ri, aynan qiziq joylarini qo'yishmagan, unda kerakli joylarni qo'yishmagan u. Atak chiroyli chiroyli mana joylari, qanday qilib chiqarganlari, qo'llaridan nima kelishlari hammasi bor albatta. To'g'rimi aka? To'g'ri. Shohuloq sen reklama qilmasiz? Shohuloqga o'tib, patchisga beriladi, keyin chiqib Jo'rashga. Jo'rashga o'tinglar. Bo'ldi. Demak, bitta uyda bir kunda qilmayapsizlar, 1.5 kunda bitta uy bo'lyapti-ya. Bitta uyda. Ha, polni bitta katish. Bitta kottejimiz 1.5 kun vaqt sarflashyapti ustalarimiz. Mana bu qanchalik mahorat degini bilsanglar mana bilasizlar. Yana necha kishi ishlayapsa 3 kishimi? 3 kishi 1.5 kunda bitta xonadonni polni patologini qilib chiqib ketishyapti. Xudo xolasa shunda bu 3-uchi uy bo'lsa yana 2 uy qoldi. U yoq bu yog'i 3 kun, 4 kun, 4.5 kun. Mayli 5 kun ham boriga baraka. 5 kunda xudo xolasa xonadonlarimizni polni patolog qismini tugatishadi va keyin qayerga o'tasizlashga? Keyin. Yo'q, keyin nima qismini qilasiz? Ha. Keyin ichki ishlarga o'tamiz. Ani rodbum bo'ladi-da. Ichki ishlarga? Ichki ishlarga kirasizmi? Ichki ishlarga kiraganlar. Xullas, rodbum boshlanadi, keyin tashqarichi? Tashqari ham boshqa brigadalar keladi, baribir. Sizlar qilmaysizlarmi? Короче, mana haft oldi aytayapman. Bitta uyda rodman qilamiz, ikkalamiz. Bitta uyda, bitta misolsin, bitta xonasini, uy emas. Bitta xonasi, siz bitta xonasi. Kichkinaroq menga berasiz. Kim birinchi bo'loqmi? O'sha kim birinchi bo'lsa, o'sha haq bermaydi. Bo'lalmay qolgan ikkinchi bo'lgan, ya'ni qop ketsa kimdir, sifatli cho'tki rodman qilish. Qop ketsa bitta abit. Asosiysi sifatli. Bo'l, asosiy sifat bizada. Menda ham sifatni yaxshi ko'raman. Bo'ldi-ya? Bo'ldi, uzdim. Shu joyga kelsinlar. Keyin jigarlarim e'tibor berasizlar. Bu uy hammasi turibdi hali, hech qayer qilinmadi. 3-4-5 kun, 5 kun deyildi. 5 kunda xudo xolasa ustalarimiz nasib bo'lsa, polni hammasi patologni qilib bo'lsa, bo'ldi. Bundan keyin ichki shug'ullarga o'tamiz. Keyin mana kanalimda bitta akamiz bor edilar, menga telefon qilib, chiroqchidanman. Men elektrik ishlari bo'lsa, aytsang,
qiberaman deyshudi. To'g'risini aytsam, juda ham ko'p telefon kelgan. Men hozir kontaktimni ko'rmasdan aytayapman. Balki kontaktimni saqlanib qilgandirman. Agar qilmagan bo'lsam, mabodo videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, aloqaga chiqing, xudo xolasi gaplashamiz. Kelib qilishingiz mumkin. Chunki kecha ikkita ustamiz kelgan ekan, ikkita uy qilishdan bitta uymi? Ha, bitta uyda Ehsonga polni montajini qilib ketishgan ekan. O'shanga hali qolgan uylarimiz turibdi. Bizga telefon qilgan odamlar soni ko'p edi, lekin saqlanib qilmagan ekanmiz. O'shaning uchun hozir topolmayapmiz. Agar mabodo kelaman desanglar ham ertadan yoki indindan xohlagan vaqtlaringiz kelsanglar, produktga o'sha narsalarni olib beramiz. Bemalol kelib, ishlab, xudo xolasa o'zlaringizni hissalaringizni qo'shib ketsanglar bo'ladi jigarlarim. Muborak tumanini bilasizlar, hamma joyini aytganmiz, tushuntirganmiz. Mashal stadion oldiga kelib, Siroj Xofiz proyekti desangiz, hamma biladi, hamma ko'rsatadi. Xudo xolasa va karta raqam qo'yilgan Ehson uchun, Ehsonni katta kichigi bo'lmagandek, xohlaganingizcha kimdir ko'nglidan chiqarib, Ehson bo'lsa, bayog'i mana ro'za Ramazon oylari yaqinlashyapti. Zakot buyog'i xudo xolasa hammamiz qo'ldan kelgancha ro'zalarni tutib, zakotni qo'limizdan kelgancha albatta qilsak, xudo xolasa ajr savoblari yoziladi inshaalloh. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Kanalda yangi bo'lsanglar albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Shoh vlogs kanali xudo xolasa hammamiz birgamiz inshaalloh. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayrlashmaymiz. Sog' bo'linglar, qolamiz. Ketdik.